Doktor, ayolim yaxshimi, nima bo'ldi? Qo'limizdan kelgan hamma ishni qildim. Hammasi Allohdan. Pulini beraman, hamma narsa beraman. Iltimos, doktor, oxirgi yo'llarni qilinglar. Faqatgina mo'jiza kerak. Kutishdan boshqa ilojimiz yo'q. Qizim? Aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Pushti rang kurtka kiyib olgan qizni ko'rmadingizmi? Mana shu tarafga ketdi, aka. Rahmat, okajon. Tekin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, pushti rang kurtka kiygan qizni ko'rmadingizmi? Hozir aptekaga kirib ketdi. Assalomu alaykum, amaki. Sizda mo'jiza degan dori bormi? Alaykum assalom, qizim. Mo'jiza degan dorini nima qilasan? Oyim kasalxonada edilar-da. Doktor mo'jiza qutqaradi dedi. O'sha doringizdan bering, iltimos. Qizim, kel. Yur, ketdim qizim. Aka, men bor uzr. Onasini mazasi yo'q edi. Qizim, mo'jiza faqat Allohdan.